Assalomu alaykum, Yillar o'zasining ashaddiy obunachilari. Sizlarga navbatdagi uzun toy навес variantimizning краска sepilib tayyor установка ga holatini ko'rsatamiz. O'zinglar mehnatimizga bitta bahoni berib qo'yaverasizlar. Mana bu navbatdagi nimamiz? Валыш ham uzun tok, ham навес variantda bo'ladi. Yarmiga uzun tok qilamiz, yarmini ustini leksan bilan yopib berasiz usta, yarmini, chunki uyimizga hovlidan quyosh tushyapti deb aytdi. Toshkent shahar, Yunusobod tumaniga qilgan bu uzun tokimiz mana цвет oq, keyin gold цвет da bo'lgan mana ромашка gullarimiz. Bunimiz uzunligi 20 metrga 6,5 metr bo'lgan. Chunki orasini katta katta qilib bering, sim tortaman deb aytganda, biz o'shani yarmini uzun tok nimasini ham навес qilib yuborishga mo'ljallab, mana biz 3ga 2 profildan полный tortib beradigan bo'ldik. Akamiz o'sha vaqti kelib uzun tokni yoki nima qilib ustini полный yopaman, hovlini salqin qilaman deb nima qilgandi, o'shanga shu har bitta nimasini sharoitini qilib, tayyor qilib jarayonni olib boryapmiz. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi uzun tokimiz bu стойка qismi 8ga 8 ikkilik стена da bo'lgan. Qolgan mana bu firmalari 4ga 4 1,7, 4ga 2 1,7 стена dan bo'lgan. O'zinglar ko'rib baho berishinglar mumkin, hurmatli obunachilar. Endi ustalari qo'lidan kelgan mehnat, o'zinglar baho berib qo'yaverasizlar. Endi sizlarga ma'qul kelsa, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi, biz ham xursand bo'lamiz. Kimda kim shunaqa uzun tok yoki навес yoki darvozaxonasini ustiga кипка qildiraman deb yurgan ustozlar turgan akalarimiz bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilishinglar mumkin. Inshaalloh 24ga 7 xizmatdamiz, bemalol aloqalaringga javob beramiz, akalar. Narxini kelishadigan bo'lsak, butun O'zbekiston bo'ylab доставка установка larimiz sizlarga bonus sifatida beramiz, akalar. Sizlardan установка, доставка uchun 1 so'm pul talab qilinmaydi, akalar. Bemalol qo'ng'iroq qilishlari mumkin, akalar, opalar. Inshaalloh biz albatta xalq xizmatidamiz. Salomat bo'linglar, charchamanglar. Agar ustakalarimiz mehnat yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib, sinfdoshlar gruppasiga поделиться qilib qo'yishni unutmanglar. Ramazon muborak bo'lsin. على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سرت للسعد في أمل تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر زوج النقاء بتتويج وإبهار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن.